Mamlakatimizdagi 35 million nafardan ortiq aholining 18 milliondan ortig'ini yoshlar tashkil etadi. Joriy yil 24-oktyabr kuni bo'lib o'tadigan muhim siyosiy jarayon O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovida 880155 nafar yoshlar birinchi marta ishtirok etmoqda. Saylovda yoshlarning faol ishtirokini ta'minlash maqsadida Yoshlar ishlari agentligi va O'zbekiston Yoshlar ittifoqi tomonidan joylarda yoshlarning siyosiy bilimi va huquqiy madaniyatini yuksaltirish mavzuidagi yosh saylovchi forumlari va o'quv seminarlari bo'lib o'tmoqda. Olmaliq kon-metallurgiya kombinati yoshlari bilan tashkil etilgan ushbu targ'ibot loyihasida O'zbekiston Respublikasi Yoshlar ishlari agentligi boshqarma boshlig'i Akmal Alimov, agentlikning Toshkent viloyati boshqarmasi boshlig'i Miraziz Mirsultonov hamda Olmaliq kon-metallurgiya kombinati boshqaruv raisining xodimlar va ijtimoiy masalalar bo'yicha o'rinbosari Behzod Salimovlar ishtirok etishdi. 24-oktyabr kuni o'sha munosib o'zimizni qadriyatlarimizga munosib keladigan nomzodga ovoz berishimiz kerak. Buni har birimiz juda ham chuqur tushunishimiz kerak. Agar buni tushunmaydigan bo'lsak, u sekin-sekin mana mayli siz bermasangiz boshqalar berib baribir o'zimizni hayotimizni belgilaymiz, lekin bu baribir o'sha jamiyatimizni qandaydir boshqacha oqibatlarga olib kelishi mumkin. O'shaning uchun ham mana hozir birinchi navbatda eng katta e'tibor berilayotgan qatlam, ya'ni yoshlar qatlami. Ushbu seminardan ko'zlangan asosiy maqsad saylov qonunchiligi va saylov haqidagi muhim ma'lumotlarni yosh saylovchilarga yetkazishdir. O'zbekiston Respublikasi Yoshlar ishlari agentligi hamda agentlikning Toshkent viloyati boshqarmasi tomonidan tashkil etilgan loyiha Olmaliq kon-metallurgiya kombinati sanatoriy profilaktoriyasida start oldi. Har doim Olmaliq shahariga kelganimizda yoshlar bilan ochiq muloqotli, onlayn nima uchun o'zimizning platformalarimiz bor, murojaatga kelib tushganda eng ko'p savolimiz tushar menga. Shu agentlikka ishga olib turib qo'ying mani. Ishga qanaqa kirsam bo'larkin? Chunki bu yerda eng baxtli yoshlar shu yerda ishlayotganlar shu yerda. Mamlakatimizdagi eng yirik korxonalardan biri, ikkinchi o'rinda turadigan korxonada ishlashishi o'zi bu baxt. Tadbir davomida Olmaliq kon-metallurgiya kombinati rux zavodi kimyoviy ishlab chiqarish laboratoriyasi guruh rahbari, kelajak bunyodkori medali sohibasi Nargiza Atakulova so'z olib, yoshlarni saylov jarayonida faol ishtirok etishga chorladi. Yoshlar vakillari ta'kidlaganidek, mamlakatimizdagi yirik sanoat korxonasi bo'lgan Olmaliq kon-metallurgiya kombinatida mazkur loyihaning start olgani ko'p sonli kombinat yosh mehnatkashlarining siyosiy savodxonligini oshirishda muhim sanaladi. Mana shu oyda biz o'zimizni keyingi navbatdagi kelayotgan 5 yilligimizni belgilab olamiz. Biz bitta narsani tushunishingizni xohlardik, qaysidir nomzodni qo'llab-quvvatlashingizlar tarafdori emasmiz. Kimni tanlaysizlar? Qaysi, demak, nomzod tarafida bo'lasizlar? Qaysi partiyani, demak, qo'llab-quvvatlaysizlar? U sizlarni o'zingizlarning shaxsiy ishingiz. Lekin bizning xohishimiz shunday iboratki, mana shu 14 mingta mana shu joyda yoshlar ishlasa, 14 mingtaning hammasi saylovda 100% qatnashishi kerak. 25 yoshdan qadrli yoshlar 40 yoshgacha bo'lgan fuqarolar saylovda faol ishtirok qilar ekan. Kelajagi qiziq bo'lmaganda biz bunaqa qilib hozir eshitib o'tirmagan bo'lardinglar. Agar sizlar faol fuqaro bo'lmaganingizda edi, hozir mana meni gapimni jimgina tinglab o'tirmagan bo'lardingiz. Ma'lumot o'rnida aytish mumkinki, bugungi kunda Olmaliq kon-metallurgiya kombinatida 13672 nafar yoshlar mehnat qilib, ulardan 57 nafari birinchi marotaba saylovda ovoz berishadi.